keling, ozgina chiqamiz formatimizdan deb. Bizni ko'rayotgan odamlarning orasida hozir pul topayotgan va ota-onasi ham bor odamlar bor. Nima deysiz ularga? Qaytaraman, pul ham topyapti hozir. Ota-onasi ham bor. Nima deysiz ularga? Har kun bor ko'ringlar deyman. Har kun bor ko'ringlar deyman. Bu oshna ham, og'ani ham, ish ham, hamma narsa anaqa bo'ladi. Chunki men o'zim kasal ham bo'lib ko'rdim, boshqa narsa ham bo'lib ko'rdim. Men o'zim anaqa qattiqda deydi. Men Moskva odamman. Bitta ham qilsam bu etdim kechirmayman. Lekin ota-onam oldida ham bo'lmasin, shu eslasin. Baribir boshqarib bo'lmaydi, boshqarish qiyin bo'larkan. O'sha uchun aytaman, o'sha paytda men topganmiz endi hozirgidek bo'lmaganda shunday imkon bo'lmagan. Dadam rahmoniyam aytardi. Hajiga yurgizam. Aytgan joyim to'masiz, deyapti. Boshqalar ne? Kimchi qoldardim ota-onam bo'lsa. Hazilarga borsa. Aytadi-yu mana agar hozirgi topgan obro'yim, masalan, bugun yo'lga natija. Natija shu 5 ta oldim, bas 3 ta oldim. Ammo seni kechiraman agar. Ular bo'lsa. Bitta nafar palatkada yashasa ham mayli.